Assalomu alaykum. Bugungi iftorga tayyorlaydigan taomlarimiz tiftil sho'rva, baqlajonli salat va tez va oson tayyor bo'ladigan jo'xorli o'rama tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib tiftil sho'rvani tayyorlashdan oldin 2 osh qoshiq chiqadigan taxminan guruchni yuvib, iliq suv solib, ivitib qo'yib qo'yamiz. Endi sho'rvasini tayyorlasak bo'ladi. Qozonchaga ozgina o'simlik yog'i solib, gazga qizdirganini qo'yamiz. Bitta piyoz va bitta chesnoni, bir bo'lak chesnoni mayda qilib to'rab, solib sarg'aygunicha qovurib olamiz. Keyin 2-3 osh qoshiq chiqadigan tomat sousi qo'shiladi yoki pomidor sousi ham bo'ladi, to'rab. Uni ham aralashtirib, yaxshilab qovurib olganimizdan keyin bitta to'ralgan sabzini qo'shamiz. Uni ketidan bitta kartoshkani o'rtacha kattalikda to'rab solamiz. Xohishga ko'ra bitta yoki ikkita sousi bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olib, tuz, ziravorni qo'shamiz. Endi suv solsak ham bo'ladi. Suvni jam to'ldirib olish kerak emas. Tiftel solinishini ham hisobga olinadi. Qaynab chiqqandan keyin olovni pasaytirib, bu yerda tiftelchalarni tayyorlasak ham bo'ladi. Buning uchun 250 g qiymali ustidan bir bo'lak chesnoni qirishdan chiqarib qo'shamiz, tuz, ziravorni solib aralashtirib olamiz oldin. Keyin guruchni suvini to'kib, guruchni o'zini qo'shamiz, yaxshilab aralashtiramiz. Endi bundan mayda tiftelchalar yasab olamiz. Mana tayyor, endi sho'rvaga solsak ham bo'ladi. Sho'rva taxminan yarim soat qaynadi past olovda. Endi tiftelarni solib, tiftelib pishgunicha yana olovni pasaytirib qaynatiladi. Faqat olov juda ham past bo'lib ketishi kerak emas. Endi baqlajonli salatni tayyorlasak ham bo'ladi. Bitta baqlajonni somoncha shaklida to'rab, tuz qo'shamiz. 2-3 osh qoshiq chiqadigan uksus solamiz. Uksus 5%li bo'lishi kerak. Yaxshilab aralashtiriladi. Bunda baqlajonning taxir mazalari chiqib ketadi. Endi ustini yopib, 10 minutga olib qo'yamiz. Bu yerda bitta pomidor, bitta botringni somoncha shaklida to'rab olamiz. Yana bizga ozgina ko'katam kerak bo'ladi. 10 minut turgan baqlajonni olib, yaxshilab bitta aralashtiramiz, suvlarini ezib chiqaramiz. Suvni to'kib, baqlajonni o'zini ham sitiga solib, yaxshilab chayib olinadi. Endi idishga solib, salfetka bilan ozgina quritib olamiz. Tuz qo'shiladi endi ozgina. Yuvilganda tuz hammasi uksus mazasi chiqib ketgan bo'ladi. Endi bitta tuxumni solib, yaxshilab bitta aralashtirib olamiz. Endi qizib turgan yog'da qovurib olamiz, qizarib pishgunicha qovuriladi. Salfetkaga sosiy ortiqcha yog'lari ketadi. Endi sovutishga olib qo'yib, bu yog'da salatni aralashtirib tursak bo'ladi. Boshqa masalliqlarini, bodring, pomidor, ko'kat solamiz. Ozgina tabga qarab tuz ham solib, bir bo'lak chesnok g'ishtdan chiqarib qo'shiladi, yaxshilab aralashtirib olinadi. Endi baqlajonni solsak ham bo'ladi. Baqlajonni solib ham yaxshilab aralashtiramiz. Salat tayyor, bir pas olib qo'ysa yana ham mazali bo'ladi. Ungacha jo'xorli o'ramani tayyorlaymiz. Lavash xamiriga ozgina mayonez suriladi. Keyin ozgina qirg'ichdan chiqarilgan sir va pishirilgan jo'xori yoki konservalangan jo'xori ishlatsa ham bo'ladi. Jo'xorini ham sovib olib, yaxshilab o'raymiz. Bo'shroq qilib o'raladi bunda. Kesib olamiz, biratola duxovkaga qo'yiladigan idishga solinadi. Oldindan qizdirilgan duxovkada 200 darajada 15 minutga qo'yiladi. Mana 15 minut o'tdi, tayyor bo'ldi, sirlar erib. Endi uni dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Bu suvligida tortiladi, sirlar erib turgan bo'lishi kerak. Salatdan bir pas xolodilnikda tursa, yana ham mazali bo'ladi. Salat ham tayyor, uni ham sussak bo'ladi. Ramazon oyi yana bir bora hammaga muborak bo'lsin. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.